er xotinning o'rtasidagi oqibat, bir-biriga bo'lgan muhabbat faqat kinolarda qolgan bo'lsa kerak, kitoblarda qolgan bo'lsa kerak deb o'ylardim. Yaqinda o'zim bir narsani guvohi bo'ldim. 2006 yili Qurban Hayit namozi 10 yanvar kuniga to'g'ri keldi. Qish ayozli kun. Qor yog'ib turgan bir palla. Hayit namozidan bir kun oldin biz xizmat qilib turgan masjidga xabar bo'ldiki, ertaga hayit namozidan keyin 2 janoza. Bir ayol, bir erkakning janozasi keladi. Izdihom katta bo'lgan hayit namozida xushyor bo'linglar. Janozani ado etganinglardan keyin qabristonga eltib qo'yasizlar degan bizga murojaat bo'ldi. Haqiqatan ham ertasi kuni hayit namozi ayozli qish kunlaridan birida namoz o'qildi, katta jamoat yig'ildi. 2 insonning janozasi, bittasi ayol kishi, bittasi erkak odamning janozasi keldi. Hayit namozini ko'tarinki ruh bilan ado etib, elimizni, yurtimizni haqqiga, xalqimizni, millatimizni farovonligini haqqiga duoda bo'ldik. Hayit namozidan keyin janozani ado etdik. Janoza o'qilganda ham hech narsani tushunganimiz yo'q. Tobutlarni yelkamizga qo'yib qabristonga borgandan keyin ehtirosga berilgan jamoatning o'rtasida yig'isig'i juda ham kuchayib ketdi. Odamlarni tinchlantirish maqsadida o'rnimizdan turib, nimaga bundoq bo'ldi ekan deb quloq solsak, hozir bir kunda omonatni topshirgan, bir soatda janozasi o'qilib, qabristonga keltirilgan 2 mayit, ya'ni erkak bilan ayol, muqaddam eri xotin bo'lgan zotlar ekan. 10 yil bir maktabda o'qib, bir-biriga ahd paymon qilib, chiroyli suratda nikoh to'ylari bo'lgandan keyin Allohning irodasi, taqdirni taqozosi bilan ancha yillar o'rtada farzand bo'lmagandan keyin qarindosh urug'larni qistovi bilan ajralishga majbur bo'lgan ekanlar. Ikkalovlari 2 tomonga ajralib, o'zga turmush qilib ketishgan. Lekin shunday bo'lsa ham o'sha okamiz muqaddam o'tgan ayollarni qumsab haqqiga duo qilib, o'sha ayolini xulqidan rozi bo'lganligi, Allohning haqqidan keyin erini haqqini ado etganligi, erni xizmatini sidqidildan qilganligi, oqilona qilgan muomilasi, saromjon sarishtaligi, uni o'ziga xos bir fazilati pokizaligi, ayolning xulqi atvorini tahsinlanib, ko'zida yosh bilan odamlarni o'rtasida gapirar ekanlar. Suratlarni yonlarda olib, namozlarni oxirida shu o'tgan muqaddam turmush kechirgan ayolini haqqiga doim duoda bo'lar ekanlar. Roziliklarini odamlarni o'rtasida izhor qilar ekanlar. Qarangki, bu tasodifmi? Bu tasodifning orqasidagi haqiqat, hikmatni bir ko'ringki, ikkalovlari ham 2 tomonda bo'lsa ham, o'zga bir turmush bo'lsa ham, bir kunda omonatni topshirib, ayolning vasiyatlariga muvofiq ota mahallamizda janoza o'qilsin degan vasiyatga muvofiq shu mahalladagi janozalar olib kelindi. Hattoki go'rkovam tahsinlanib ko'zda yosh bilan hikoya qildiki, birov kelib meni ogohlantirgani yo'q. Bularni eri xotinligini men muqaddam bilganim yo'q. Qish kuni odamlar qiynalib qolmasin, ayozli kunlarda janozaga kelgan odamlarga malol kelmasin deb bir joydan yonma-yon qabr qazib qo'ygan edim. Bularni eri xotinligini men bilmagan edim. Qarang, bularni yonma-yon yotganligini ko'rib o'zim ta'sirlandim degan gapni gapirganligini guvohi bo'ldik. Shunda sukunatga cho'mgan jamoat uzoq o'ylanib qoldik. O'zimizga o'zimiz bir savol berib, xayolan gaplashdikki, haqiqiy bir muhabbatda bo'lgan eri xotin bir-biriga oqibatli bo'lgan, Alloh rizosi uchun umr guzaron qilgan insonlarni bu dunyoda judo qilsa bo'lar ekanu, lekin haqiqiy vatanda ajratib bo'lmas ekan. Hattoki bir kunda omonatni berish, bir kunda janozani o'qilishi, janoza o'qilgan kunim ulug' ayyom kunlari, ming jamoat saf tortib duo qiladigan, duo ijobat bo'ladigan, hojilarimiz haj amallarini ado qilib turgan bir kunlarda
Allah'ın rahmeti osmondan yog'ilib turgan bir paytda shunda janozani o'qilib, tobutni yelkaga chiqib, ketma-ket qabristonga eltib borish, eri xotinni yonma-yon bir joyda yotishi, buna orqasida ulkan bir hikmat bor. Shuncha yil qilingan duo, erni rozi bo'lib, ayolni haqqiga qilgan duolari, bir-bir bilan o'tkizgan hayotini, chiroyli bir oqibatni natijasi, qilingan duolarning ijobati deb biz baho berdik.